Loving bundan ham barqaror o'sin. Sovg'amni qabul qilasan. Shu kunlarda yuragim boshqacha uryapti. Ulim, Ha, ana. Ye, o'sha yuraging bir urmay o'lib qolsang ham mayli. Men ul tarbiya qilmabman. Mana nafis gulchechak. O'zgarganing uchun o'g'lim. Qizim, senga mana o'rdak lov. Loving bundan ham barqaror o'sin. Na. Jonim, tarog'im sizda emasmidi? Yo'q, zay. Adajon, tarog'im sizda emasmi mabodo? Tip tip tip. Mana shu Abduqodir Husanov bunday bola zo'r o'ynayapti. Ata zo'r o'yin bo'lyapti-da, ya. Ha. Jonim, serial boshlandi, qo'yib yuboring. Xo'p, zayman. Ulim, pitbolga ol, jonli efir o'lyapti. Ada, futbol ertaga ko'rsangiz ham bo'ladi. Hozir kino ko'raylik. Jon, ana seriyasi nima bo'ldi? Jonim, oynani ochib yuboring, changib ketdi uylar. Bo'ldi, zay. Aynakda ochsang сквозняк. Jonim, changida oching. Aynakda ochsang erkak emassan o'g'lim. Oching dedim. Jon o'g'lim, ochma. Oching! Ochma! Bo'ldi dada. Sizga qarasam xotinim, xotinimga qarasam siz. Men ham uyda yashay, o'zlaring kelishib olinglar. Men ham erkakman-u.